Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Yangi listlarimiz keldi. Mana bu как daraxtga o'xshaydi. Ikki tomonlama bu bizga, ikki tomonlama list. Bu 2 metrlik va по дереву свет kelgan. Bu односторонний, bir tomonlama свет i va mana каменный свет, рисунка si каменный. Mana bu listimiz juda chiroyli listlar bular. Bular faqat 2 metrlik standart. Narxlariga kelishsak, 1200, hozirgi paytda arzon со скидка bo'lgani uchun 990 rubl. 990 rubldan kim olsa, hozirga aksiya ketyapti va bizga yana mana bunaqa цвет lar ham bor. Серый цвет bo'ladi bu 70 24 va 70 16 va qora цвет imiz mana juda популярный bo'lgan, bular ham juda популярный цвет lar, 90 05. Bu.